Biz ikki oydan beri sayohat qilyapmiz. Qanday bir taxmin qilib ko'rsangiz, shu paytgacha biz nechta mehmonxonada turdik? Xabarlar bor, har bir turadigan joyimizni videoda qisqacha tanishtiramiz. Shu paytgacha juda ko'p turgan joyimizni tanishtirganmiz. Ularning ichida arzoni, qimmati, chiroyligi, xuniligi, tozasi va hokazolarni sizlarga tanishtirganmiz. Bugun men sizlarga arzon, toza va chiroyli bo'lgan turadigan joyimiz bilan tanishtirmoqchiman. Biz uchun shohona bo'lgan turadigan joyimiz bilan tanishmoqchimisizlar? Qani ketdik. Bizning mehmonxonamiz bozorda o'rtacha joylashgan va mehmonxonamiz nomi Ubud Indies Place. O'zi biz turgan joy hovli va uydagi asa uni ba'zi xonalar mehmoni qilib qo'ygan. Shu ko'rgan ikkita joylar hindularning ibodat qiladigan joyi. Shu ibodatxonada o'tganlarda qabulxona bor. Bu yerda siz xonalarni ro'yxat qilishingiz mumkin. Bizning xonamiz 2-chi qavatda joylashgan bo'lgani uchun biz shu oraliqdan tepaga chiqamiz. Ko'rib turganlardagi uzun yo'lak va xonalar. Bu xonalar qo'shnimizniki. Bizning xonamiz esa eng oxirida joylashgan. Va ko'rib turganlar bizning xonaga tegishli stol stullar. Bu yerda ertalab choy ichamiz. Yana bir narsa, bu yerda bizni ertalab nonushta bilan ta'minlashadi. Va biz ertalab toza havoda nafas olib nonushta qilamiz. Endi xonamizga kirish vaqti keldi. Mana biz uchun shohona bo'lgan yotoqxonamiz. Bu yerda divan, shkaf, televizor bor. Bizga yana nima kerak? Va eng asosiy narsa shundaki, bu yerda namoz o'qishga joy bor. Shu ko'rganlar bizning xonamiz. Ha, aytgancha. Bu bizning sayohatimiz davomidagi 15-xona. Sayohat qilishda davom etamiz. Ertaga ko'rishguncha.